Mana shundog'ini. 10 kilo keladi, kam kelmaydi, xudo xolasa bu. Boru. Voy, onang. Dumini kattaligini ko'ryapsizlarmi? Baho. Ko'zing qo'yapti. Tani bosing, tani. Pastga bos. Mana. Qani, bismillah deb qo'ychi. 9 kilo. Qo'y uni endi. 11 kilo. 10 молодец. Yomon qil. 11 kilo. Молодец. 11 kilo. 11, ey. Hey! Chempion anaqa bo'ladi. Bitta ushlaydi, 11 ushlaydi, bo'ldi. To'g'rimi? Ha, mana. Ikkita bir deb qo'y. Trofey. Ikkita bir. Yarimga qarab chiqib ketyapti-yu bu Farruh. Mana Farhodni, mana farqi rezultati. Mana to'g'risi. Bismillah. Mana, voy onasini emsin, nima bu? 11 kilo 50 gram. 11 kilo. Ровно. Ha, dumi tegib qopti. 11 kilo. 11 kilo oshig'i bilan har kilo dumi tegyapti shunday. Gap yo'q, lekin u bo'z suvda shunaqa baliqlar bor ekanda. Bor, bor. Yalla, mana buni qarang, bizdan qo'l yo'q bo'lib ketyapti bunda. Buni qo'zichoq deb o'yladi shekilli. Bismillah. Voy onasini emsin, nima bu? Mana nabi. Mana farq rekordi.